juda ulkan gavda va o'ta agressiv xarakter. Har qanday qahratonga bemalol chidab yashay olish xususiyati. O'tkir tish tirnoqlar va o'ljasiga juda tez hujum qilish bu yirtqichlarni ham yer yuzidagi barcha yirtqichlar ichida eng xavflilaridan bo'lishiga sabab bo'ladi. Assalomu alaykum bizni kuzatayotgan barchaga. Ayni daqiqalarda diqqatingiz markazda o'zining qiziq ma'lumotlari ila yana hammaga qiziq kanali va bugungi videoroligimiz qahramoni yer yuzidagi eng ulkan yirtqichlar oq ayiqlar bo'ladi. Agar ushbu dahshatli yirtqichlar haqidagi ma'lumotlar sizga qiziq bo'lsa, ekranlaringizga yaqinroq joylashib oling. Biz esa videoroligimizni boshlaymiz. Bir necha million kvadrat metrlardan iborat bo'lgan Arktika hududlari. Bu hududlar yer yuzining eng sovuq joylari hisoblansa-da qarangki, bu hududlarda ham hayot avjida. Va bu yerlarning haqiqiy xo'jayini deb bugungi qahramonlarimiz oq ayiqlar tan olinadi. Oq ayiqlar asosan yer sharining eng sovuq hududlarida Kanada, Rossiya, Daniya, Norvegiya va Amerikaning shimoliy hududlarida yashaydi. Bu ayiqlar har tomonlama sovuqda yashashga juda yaxshi moslashgan bo'lib, ularning hattoki barmoqlarining uchigacha qalin jun bilan qoplangan. Ayiqlarning badani ikki qavat jullar bilan qoplangan bo'lib, ichki qavat jullar ularning tanasini har qanday namlikdan yaxshi himoya qiladi. Tashqi uzunligi 12 santimetrgacha yetadigan jullari esa har qanday sovuqdan va sovuq shamollardan yaxshigina himoya qila oladi. Bundan tashqari ayiqlarning terisi ostidagi qalinligi 10 santimetrdan oshiqroq bo'ladigan yog' qatlamlari ham ularni har qanday sovuqqa chidamli bo'lishiga ko'mak beradi. Oq ayiqlar barcha ayiqlarning eng ulkani, shu bilan bir qatorda yer yuzidagi yirtqichlarning ham eng kattasi hisoblanadi. Oq ayiqlarning eng ulkanlarining tanasining uzunligi 3 metrgacha, ularning og'irligi esa 1 tonnagacha yetishi mumkin. O'rtacha esa yirtqichlarning vazni 600 kg atrofida, tanasining uzunligi esa 2,5 metrdan oshiqroq bo'ladi. O'zingiz sezib turganingizdek, bunaqangi ulkan tanani boqishni o'zi bo'lmaydi. Bu sababdan ham oq ayiqlar deyarli har kuni ov qilishga majbur. Bu ayiqlarning asosiy o'ljasi dengiz mushuklari hisoblanadi. Dengiz mushuklari asosiy vaqtni suvda o'tkazsa-da, lekin ular har 10 daqiqada nafas olish uchun suv yuzasiga chiqishga majbur. Buni esa bugungi qahramonlarimiz juda yaxshi biladi. Shu sababdan ham ular dengiz mushuklari nafas olish uchun ataylab tayyorlab qo'ygan teshiklari oldida ularni soatlab kutadi. Dengiz mushugi nafas olgani chiqqanida esa ayiq unga juda tezkor hujum qiladi. Qarabsizki, yoqimli tushlik tayyor. Ba'zida och qolgan oq ayiqlar og'irligi 2 tonnaga yetadigan morjlarga ham hujum qilib turishadi. Lekin morjlarda oilaviy birdamlik yaxshi rivojlangan bo'lib, ular biror xatarni sezganida darhol oilaning kichik vakillarini o'rtaga olib, eng ulkanlari o'ziga xos devor tashkil etadi. Juda qalin va qattiq teri, nihoyatda uzun qoziq tishlar bilan qurollangan ulkan morjlarga qarshi oq ayiqlarning qo'lidan deyarli hech narsa kelmaydi. Shu sababdan ham bu yirtqichlar hujum vaqtida morjlar oilasining eng kichik vakillarini topishga harakat qiladi. Sizni hayratga soladigani, ba'zi hollarda ayiqlar suv chetida dam olib yotgan morjlarni tirik yoki o'likligini bilish uchun ularga yaqin kelib oyog'i bilan tekshirib ko'radi. Agar uxlab yotgan gigant tirik bo'lsa, ayiq sekingina yo'liga ravona bo'ladi. Yegulik topish qiyin bo'lgan vaqtlarda bugungi qahramonlarimiz qaroqchilik rolini ham juda yaxshi ijro etishadi. Bunaqangi holatda esa ularning asosiy raqibi Arktika bo'rilari hisoblanadi. Ba'zi hollarda qarangki, ochlikka chiday olmagan bu gigant ayiqlar insonlar yashaydigan hududga ham o'g'irlikka tushishi mumkin. Bu esa o'z o'rnida insonlar uchun anchagina xavf tug'diradi. Oq ayiqlarda ko'rish
eshitish, his sezish organlari anchagina yaxshi rivojlangan bo'lib, ular hattoki 2 kilometr uzoqlikdagi o'ljani eshitishi ko'ra olishi yoki biror bir o'lib yotgan hayvonning hidini ham sezishi mumkin. Bundan tashqari bu yirtqichlar suvda ham yaxshigina harakatlana olish xususiyatiga ega bo'lib, ular o'lja elinjida dam olmasdan bir necha kilometrgacha suzishi mumkin. Eslatib o'tamiz, oq ayiqlar tabiatan juda qattiq sovuqda yashab, ov qilishga moslashgan yirtqichlar. Yildan yilga havoning isib, muzliklarning kamayib borishi esa bu yirtqichlarni yovvoyi tabiatda yashashini anchagina qiyinlashtirmoqda. Yegulik topish qiyinlashib, ochlikdan juda qiynalgan oq ayiqlar mana bunaqangi hayoti uchun juda xavfli bo'lgan ishlarga ham qo'l urishga majbur. Ekranlaringizda ko'rib turganingiz ushbu ulkan ayiq ochlikdan nobud bo'lgandan ko'ra qanchalik xavfli bo'lmasin qoyalarga chiqib, qushlarning tuxumi bilan oziqlanishga qaror qildi. Tabiatan oq ayiqlar yolg'iz yashovchi yirtqichlar bo'lsa-da, agar ular bir-birini uchratib qolsa, bir-birlariga nisbatan unchalik agressiv bo'lishmaydi. Ammo qo'shilish davri bundan mustasno. Qo'shilish davrida urg'ochisi uchun erkak ayiqlar o'rtasidagi janglar juda dahshatli tus olishi hech gap emas. Bunaqangi paytda esa ayiqlardagi uzunligi 10 santimetrga yetadigan juda o'tkir tirnoqlar uning raqibiga yaxshigina jarohatlar yetkazishi mumkin. Qo'shilish davridan keyin asosan urg'ochi ayiqlar qishki uyquga ketadi. Oradan 8 oy o'tganidan keyin dunyoga bittadan 3tagacha bo'lgan jajji ayiqchalar tug'iladi. O'rtacha 2,5 yil mobaynida bu kichik ayiqchalar onasining qaramog'ida bo'ladi. Bu paytda esa ona ayiq o'zi va bolalarini qornini to'yg'azish uchun 2 martaga ko'proq ov qilishga majbur bo'ladi. Yovvoyi tabiatda oq ayiqlar o'rtacha 20 yildan 30 yilgacha umr ko'rishadi. Tutqunlikda esa bu ko'rsatkich qaranki 45 yilgacha yetishi mumkin. Hozirgi kunda yer yuzida taxminan 25 mingta atrofida oq ayiqlar qolgan. Oq ayiqlar Arktikaning tengsiz yirtqichlari hisoblansa-da, ularning ham o'z dushmanlari mavjud. Anchagina yirik kulrang bo'rilar endigina o'sib borayotgan yosh oq ayiqlarning ko'pgina o'limiga sabab bo'ladi. Oq ayiqlarning o'rtacha yugurishi soatiga 40 kilometrga yetadi. Siz u biz bilamizki, bo'rilar soatiga 65 kilometr tezlik bilan yugura oladi. Shuning uchun bu yirtqichlardan ayiqlarning eng yaxshi najodi yaqinroq suv havzasi bo'ladi. Do'stlar, sizu biz uchun qanchalik dahshatli tuyulsa-da, yaratganimiz tomonidan belgilab qo'yilgan ona tabiatning o'ziga xos qonunlari shunaqangi shafqatsiz. Yolg'iz yaratganning amri ila anchagina ulkan va yirtqich, yovvoyi tabiatda ko'pgina qulayliklar bilan yaratilgan anchagina xavfli yirtqichlar. Arktika xo'jayinlari nomini olgan oq ayiqlar haqidagi to'plagan ma'lumotlarimizni siz azizlarga qiziq va to'liq holatda yetkazib bera oldik degan umid ila bugungi videoroligimizga ham yakun yasaymiz. Bugungi qilgan kamtarona mehnatlarimizni qadrlab, videoroligimiz ostiga bir dona do'stona like bosib qo'yishni unutmang. Hammaga qiziqni kuzatib boring. Siz bilmagan ammo bilishni istagan ko'plab qiziq ma'lumotlar hali oldinda.